Yo'l patrul xizmati inspektori viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, unda keltirilishicha 2023-yil 9-fevral kuni soat 18:00 larda Oqdaryo tumani Sug'onchi mahalla fuqarolar yig'ini hududida xizmat olib borishi davomida Damas rusumli transport vositasini tegishli tartibda to'xtatganda haydovchini spirtli ichimlik ta'sirida avtomashina boshqarayotganligida gumon qilib, alkostop apparatidan tekshiruvdan o'tkazadi. Unda mastlik holati aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini jarima maydoniga joylashtirgan. Hozirda haydovchi yo'l patrul xizmati inspektori yoniga kelib, transport vositasini jarima maydonidan chiqarish va rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomani yo'q qilish uchun 300 AQSh dollari miqdordagi pullarni pora sifatida taklif qilayotganligini, shu sababli holat bo'yicha tezkor tadbir o'tkazib, fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur bildirgi yuzasidan 2023-yil 10-fevral kuni soat 13:30 larda Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi va Oqdaryo tuman prokuraturasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazilib, Oqdaryo tumani Shohbek avtomaktabining ma'muriy binosidagi tibbiyot xonasida fuqaro 250 AQSh dollari va 550 ming so'm pullarni pora tariqasida bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlandi. Yana bir shunday holat joriy yilning 10-fevral kuni takrorlandi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan yo'llangan murojaatda bayon qilinishicha, 2023-yil 9-fevral kuni soat 18:00 larda Nurobod tumanida Maz rusumli davlat raqam belgisiz yuk transport vositasi tegishli tartibda to'xtatilib, undan zaruriy hujjatlar so'ralganda haydovchining yonida hech qanday hujjat yo'qligi aniqlangan. Maz rusumli yuk transport vositasining davlat raqam belgisini so'raganda yuk transport vositasining raqami yo'qligini aytganligi va shundan so'ng haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, yuk transport vositasi katta bo'lganligi sababli jarima maydonchasiga sig'magan va yuk transport vositasi Nurobod tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi guruhi ma'muriy binosiga olib kelinib joylashtirilganligi. Shu kuni soat 20:10 larda fuqaro kelib, boshqa ism-sharifni aytib, maz rusumli davlat raqam belgisiz transport vositasi unga tegishli ekanligini bildiradi. Hozirda ushbu fuqaro, ya'ni avtomashina egasi inspektordan yuk transport vositasining rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomasini yo'q qilib, transport vositasini olib chiqarish uchun 300 AQSh dollari miqdordagi pullarni pora sifatida taklif qilayotganligini, shu sababli holat bo'yicha tezkor tadbir o'tkazib, fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur bildirgi yuzasidan 2023-yil 10-fevral kuni soat 13:10 larda Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi va Nurobod tuman prokuraturasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazilib, Nurobod tumani Ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi guruhi ma'muriy binosidagi xonada fuqaro 2 million so'm pullarni pora tariqasida bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlandi. Mazkur holatlar yuzasidan Oqdaryo tuman va Nurobod tumani prokuraturalari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.